Ha, uchinchi shartga o'tamiz. Uchinchi savolga o'tamiz. Siz uni eshitmang. Bosib qo'ying shuni. Ha, bo'ldi. Qaysi? Men o'zim ikki marta ko'tarmagandim, siz o'zi ketib ko'tarib oldingiz. Qarang. Ikkinchi savolim. Mensimadi demasin dedim. Uchinchi savolim, qarang, uchinchi savolim. Qaysi harakatda jinsiy aloqa, endi ko'chan tilda qaysi pozada bersangiz maza qilasiz? Раком. Серьезно? Только раком. Раком на 90 градусов или на 60 градусов? Gradus necha gradus? 90, 60 Nimani Gradus. Gradusi? Раком mi? Nimani gradusi? Раком mi? Полный o'sha раком da turasiz-u. 90 gradus, 90 graduslikda. Bor, Ana o'shanda belingizni ushlab qiladi-yu, ana unda oxirigacha kiradi. Iloji bo'lsa tashog'ini ham tiqib yuborsa. Ochasini sizga. Bu vahshiy ekan bu. Og'a.